tadbirkor bilan shug'ullanamiz. Ishlaymiz, ertalabdan kechgacha vaqtimiz ishxonada ish bilan o'tadi. Aslida har 6 oyda ishxonalarda o'sha mehnat ta'tili berilishi bekorga emas. O'sha hammasi hisoblangan ish hajmi, ishdan charchash, dam olish vaqtlari hisoblangan holda bu narsa joriy qilingan. Buni umuman amal qilmaymiz. Aslida har 6 oyda yo'q deganda bir hafta telefonlarni o'chirib, butun ishdan chalg'ib dam olish foydali. Shunda butun bir kuchimizni, energiyamizni yig'gan holda yanada kelib, yangidan yangi ishlar qilib, ishimizni ko'proq samarador bo'lishiga erishamiz. Har 6 oyda kamida bir hafta dam olish kerak. Bugun Moskvadamiz. Lekin dam olgani emas, shu kompaniyamiz rivoji uchun ba'zi bir masalalarni ishlab hal qilgani kelganmiz.